aytganimizda, hodisa ehtimolining geometrik ta'rif yordamida hisoblanishiga oid bo'lgan masala ko'ramiz. Demak, P va Q nuqtalar -1 u 1 kesmadan tasodifiy ravishda olinadigan bo'lsa, P va Q nuqtalaridan quyidagicha kvadrat tenglamani hosil qilamiz. X kvadrat plus Px plus Q teng 0. Yo'lda P va Q nuqtalar -1 u 1 kesmadan tasodifiy ravishda tanlab olinganligi uchun kvadrat tenglamamiz haqiqiy ildizga ega bo'lishi mumkin va kvadrat tenglamaning haqiqiy ildizga ega bo'lish ehtimolini topish masalasi qo'yilgan. Bu masalani qanday yechamiz? Yechish. Demak, biz bilamizki, kvadrat tenglamamiz haqiqiy ildizga ega bo'lish uchun diskriminantimiz 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Bizning holatda P kvadrat minus 4 Q 0 dan katta yoki teng bo'lganda kvadrat tenglamamiz haqiqiy ildizga ega. Ya'ni Q koeffitsiyentimiz P kvadrat taqsim 4 dan kichik yoki teng bo'lganda. Ikkita soha tuzib olamiz. Bu yerda P va Q tekislikdan olingan va ular -1 u 1 kesmadan tasodifiy ravishda tanlangan bo'lsin. D1 sohamizda esa Q koeffitsiyentimizning P kvadrat taqsim 4 dan kichik yoki teng bo'lish sohasi va D sohaning kesishmasidan iborat bo'lsin. Endi geometrik ta'rifni bilamizki, bizga ixtiyoriy D soha berilgan bo'lsin va D sohaning ichida yana D1 soha berilgan bo'lsin. Tavakkaliga tashlangan nuqtaning D1 sohaga tushish ehtimolini topishimiz uchun geometrik ta'rif bo'yicha biz D1 sohaning o'lchovini D sohaning o'lchoviga bo'lishimiz kerak edi. Endi bizning masalamizda D sohaning va D1 sohaning yuzini topishimiz talab etiladi. D sohaning yuzini qanday topamiz? P va Q ga bog'liq koordinatalar sistemasini chizamiz. Demak, P va Q -1 u 1 oraliqdan tanlanadigan bo'lsin. U holda P va Q'dan hosil bo'lgan quyidagi ko'rinishdagi kvadratimizning yuzini topishimiz talab qilingan. Bu kvadratimizning tomoni 2 ga teng. Demak, kvadratning yuzi a kvadratga teng, ya'ni tomonning kvadratiga teng bo'lganligi uchun D sohamizning yuzi 2 ning kvadrati, ya'ni 4 ga teng bo'ladi. Ya'ni biz mana bu shtriflangan sohani topishimiz uchun biz D1 sohaning yuzini D sohaning yuziga nisbatan topishimiz kerak. Shunda D sohaning yuzi 2 ning kvadrati, ya'ni 4 ga teng. Endi biz D1 sohani topishimiz kerak. D1 sohaning yuzi. D1 sohaning yuzi mana bu shtriflangan soha. Uni yuzini qanday topamiz? Ko'rinib turibdiki, mana bu tomoni 1 ga teng bo'lgan kvadratimizning yuzi 1 ga teng va bunaqa kvadratlarimizdan 2 ta. Demak, 2 plus va mana bu yana shtriflangan sohaning yuzini topishimiz kerak. Bu shtriflangan sohaning yuzini S1 bilan belgilasak, bu S1lardan ham bitta, 2 ta ekan. Demak, bu ham teng ekan. 2 plus S1 sohaning yuzini topishimiz uchun 0 dan 1 gacha x kvadrat taqsim 4 dx ni boshlanishini topishimiz kerak. Ya'ni mana bu funksiyamiz q teng p kvadrat taqsim 4 bo'lgan funksiyaning grafigi q p kvadrat taqsim 4 dan kichik yoki teng bo'lganda mana bu sohani yuzini topishimiz talab qilingan. Shunda x kvadratdan boshlanish olsak x ning kubi taqsim 3 va 4 bilan 3 ko'payib x ning kubi taqsim 12. 0 va 1 oralig'ida 1 taqsim 12. Unga 2 ni ko'paytirsak 1 taqsim 6. Ya'ni 2 qo'shilgan 1 taqsim 6 taqsim 4 ifoda hosil bo'ladi. Buni soddalashtirib qo'ysak 13 taqsim 24 natija kelib chiqadi.